Telefonim. Yaxshi dam oldingizmi? Ha. Ovqat hozir tayyor bo'ladi. Oy, ko'zim achishib ketdi. Voy-yo. Piyoz artuvdimi? Shunga yig'ladingmi? Ha. Ha, ha. Telefonimni nimaga olding? O'zimnikini zaryadkasi o'chib qoluvdi. Siznikidan video ko'rib o'tiruvdim. Yo'q, ber, ishim bor edi. Mana. Mayli. To'xtang. Ha, ha. Nimani bekityapsiz? İşte yig'latdimmi? Endi xursand qilib kuldirishim kerak. Yur bu yoqqa. Tezroq boshga. Voy! Voy-yo! Nimaga sen bugun boshqachasan? Mamma, siz boshqachasiz. Nimani bekityapsiz? O'zicha kecha kechqurun syurpriz qilmoqchi edim. Kelsam uxlab yoribsan. Men ham uxlab yoribman. To'g'risini aytsam, jahl bilan uxlab yordim. Ertalab tursam, odamni qo'rqitib, mana bu yerda o'tiribsan. Nima bekityapsiz? Bekitmayapman. Ertaman syurpriz qilmoqchi edim. Shuni senga olib keldim. Nima bu? Ochib ko'r. Family mandarindan ikkalamizga umr yo'llanmasi. Ey, nega yig'layapsan? To'g'risini aytsam, bu telefoningizda Kabani ko'rib o'tiruvdim. Niyatim tez ijobat bo'ldi. Ich-ichimdan niyat qilgan edim, qarang. Allohga oson. Zo'r gap edingmi? Endi ikkalamiz toza oyoq kiyimda haqiqiy top-toza joyga boramiz. Baxtlimisan?